Şu qarabulaq qışlağıdan, birincilerden bulup Angliyada oxşu mafaq buldunuz. Mana şu yutuğunuz bilen bizler haliyem gururdamız, fakirdamız. İzdaşlarınız köpeyişini haqlayınız. Endi sizge bir savol bermoqchiydim. Şu Angliyada o'quvchilarning, qolaversa kattalarning kitobga munosabati qanday? Juda o'rin o'rinli savol. Chunki birinchi borganimda to 2 yil davomida yurgan bo'lsam, meni hayratga solgan narsa kattalarning ham, yoshlarning ham kitobga bo'lgan katta qiziqishi. Ya'ni shu narsani sezdimki, kitob o'qish bu ularning madaniyatlaridan bir hisoblanishini. Ya'ni ular katta kichikligiga qaramasdan, ayniqsa yoshlarning kitob o'qishga qiziqtira olishi bo'ldi. Men munosabatini men avvalambor ularni uyga kirganida albatta shkafida kitoblar jamlanib turishidan sezdim kitobga bo'lgan munosabatini. Bu bir. Ikkinchisi, uzoq safarga chiqqanda, ko'chalarda, avtobus bekatlarida turganida qo'lida kitob bilan ko'raman o'quvchilarni, kattalarni ayniqsa. Shunga qarab turib men xulosa qildim. O'qish ularning, kitob o'qish ularniki madaniyatlardan biri.